Assalomu alaykum aziz obunachilar. Lifeus kanaliga xush kelibsizlar. Yana biz bilan kanalimizda birga ekanligingizdan bog'oyatda xursandmiz. Kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugun biz sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan bu liboslarimiz velyur matosidan tikilgan chiroyli liboslardir. Bu liboslarni buyurtma asosida ham tikib berishimiz mumkin. Tikuvchilarimiz ham shu liboslar fasonlaridan foydalangan holda yanada chiroyli liboslar andozalarini yaratishlari va o'z mijozlariga tikib berishlari mumkin. Telegram ssilkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, bemalol shu telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Savol va istaklaringiz, taklif va murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangizlar, navbatdagi videolarimizda obunachilarimizning fikr va mulohazalarini, xohishlarini inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'laning. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar, kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.